blogerlar orasida qonli jang bo'lgan. Qorningizda bola bor deng. Все, men уже o'chdim men. Xiyonat bo'lsa, men kechira olmayman. Mendan kechib anu bilan o'zini ikkinchi oilasini oldiga olib bordilar. Qon to'kilgan. Zo'r ayol deb. Menga aytasiz, bu men uchun katastrofa. Erkaklarga просто shans berib tashyapsiz, Inzir hozir. Mana shunaqa qizlarga maslahat bera olmaymiz. Topishgan narsadan qochadi. Ishingni qil, nima mo'mi? Puling yo'q mana misol uchun. Janjal qilaman, unaqa qilaman. Boq rasmini sevar qilib qo'ygan bo'ladi. Erim bo'lmasa, men dundukmi? Qaynanaga kelin, tipi oyligini berishga должен. Damakozir bo'lish kerak emas. Elizni qadrlab ham Sherxonga aylantiryapsiz. Assalomu alaykum. Bu Mehmon YouTube kanali. Sizlar bilan stand-up komik, biolog, jurnalist Kamina Indira Miftahova. Bugun biz Mehmon YouTube kanali mehmonga keldik. Bilasizlar, u bloger yoki xonanda kimdir yangi uy xarid qilsa, biz borib obzor qilib beramiz va ular bilan gaplashamiz. Bugun mana shunaqa ajoyib uyni xarid qilishibdi. Kimligini hozir bilib olasiz. Kelinglar, kirib, havas qilib, yuqsin qilib chiqamiz birgalikda. Bu bizani sevimli blogerimiz. Menimcha hozir 1 million bo'ldi yoki ozgina qolgan. Sevara Life. Ular bilan o'zgacha tanishtiraman sizlarni. Qani ketdik. Voydod chiroyliligini aytgancha, yangi kirib kelayotgan 2026-yil hammaga baxt, omad tilaylarimni oxir etaman. Bugun sovg'a olib keldim. Men eng yaxshi ko'rgan narsam bor ekanda, qarang Hasan bo'tdi. Eng yaxshi ko'rgan mevam bu xurmo bo'ladi. Mehribon Arijonim har doim menga xurmo olib kelib berardilar. Hozir so'raymiz. O'zingizlardanmi? Assalomu alaykum, Sevara, yaxshimisiz, salomatmisiz? Bu sizga kirib kelayotgan 2026-yil muborak bo'lsin. Shuncha qolib ketdik biz. Rahmat. Bu sizga taqib olamiz. Bo'ladimi? Rahmat taklif uchun. Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Ruxsat berganingiz uchun rahmat. Uylarni obzor qilib berishga, gapirishga. Xurmo yaxshi ko'rgan mevam deb o'tirdim hammaga hozir. To'g'ri, men ham yaxshi ko'raman, chunki bolaligimni eslatadi. Buni kecha dodam tug'ilgan kunlarini qildik. Dodam bizani uyda qildik-da, yubileylarini 85 yoshga to'ldilar. Shu ilinib olib kelibdilar. O'zim terdim, bolam deydilar. Teribdilar, terib, yashikka terib, mana shunaqa olib kelibdilar ilinib. Necha yoshda dedingiz? 85. 85 ga kirdilar. U kim tomonidan doda bo'ladi? Adammi adalari. Adezlar adalari sizlarga keldilar. Da. Adam adalar bizniki keldi. Adezlarchi? Adam o'tganlar. Jo'rajatdan bo'lsa uzr. Yo'q, adalari bor va sizni ko'rgani keldilar. Kecha hammamiz yig'ildik, qarindoshlar. O'shancha kecha kelinglar dedimda. Boshqacha bo'lar ekan. Lekin siz aytdingiz, bir payt adam bilan birga yashamaganmiz degandingiz, sizdan. O'zi ota-onam ajrashishgan. Endi hamma xato qiladi, hamma ota-onam ham, dodam buvimga ham hayotida birinchi marta kelishdi. Birinchi marta yashashyapti. Ular ham bilmagan qanaqa yashashni. Qanaqa onangiz mana ajrashgan bo'lsalar ham, mana qarang, qanaqa ajoyib qiz o'stirdilar. Qanaqa hammasi zo'r, qanaqa dodingizlarni kutib olyapsiz. Bu hammaga emasda, hech emasmi? Lekin men hozirgi o'ylayman, zamon shu darajada o'zgaryapti, bu narsaga qarash kerak emas. To'g'ri. Chiroyli niyat qilib, shukr qilib, sabr qilib yashayverish kerak. Sevara Life uylari o'ta tajrib va qanaqa bunaqa yasatish miyalaga keldi. To'g'risini aytsam, bizda xo'jayinim kreativniyroq mishleniya qiladilar, estetlar. Qodir akam ular aytdilar, bu yil shunaqa archa trend ekan. Именно qizil shariklar iti osilib turish kerak emas ekan sovetskiyga o'xshab, bunda вставленный effekt bo'lish kerak ekan dedilar. Kattalari bilan, Kattalari bilan. Buni ham sotib oldinglar, necha puldan? Mana 250 ming ekan, O'rizorda. O'rizordan oldinglar. Mana 180 ming. Boshqa joyda 500 ming, 600 ming bo'lishi mumkin. Kecha shunaqa chiroyli archa. Siz o'zingiz yoshligingizni eslaysizmi? Archa yasatganingizni qanaqadir shirin xotira bormi? To'g'risini aytaymi? Bizda ozgina menda armon bor, nimagadir archamiz bo'lmasdi bizani, lekin xohlardim bir bo'lgan. Yana ham kichkinaroq paytimda keyin xo'jayinimga aytdim-da, archa olaylik, nechidir yil kerak emas archa deb yurdilar-da. Endi bu mana buni ham noto'g'ri talqin qilish kerak emas-da, archa haqida. Просто bolalar uchun как o'yinchoqga qaraganda qarang. Biz dekoratsiya deymiz. Bolajonga ayiqcha olib berasiz-ku, mana archani shunaqa deb qarayman. To'g'ri, qarashingizga bog'liq. Hozir archaga ham hid ketmasin deb aytib qo'yayapman. Chunki qarashingizga yo'q, bu hammasi niyatga bog'liq, Indira. Biz bunga как dekoratsiya. Bayram qanaqa 8-mart bo'ladimi, Navruzmi, hayitmi, babi yasatasiz-ku. Yengil ham xuddi oddiy, просто yengil anaqasi. Demak, archa bo'lmagan sizlarda. Bizda archa bo'lmagan, endi bog'cha maktablarda bo'lgan, bir qarindoshlarimizda bo'lgan-u, lekin mana bunaqa katta, chiroyli, naryadni archamizni eslolmayman. O'shanga men xo'jayinimga olib bering dedim. Aytadilar, senda travmang bor archadan, triggering bor archadan, bo'pti, ola qol dedilar. Shu armon bo'lmadi.
bo'lmasin. Bizda mashindoq bo'lardi. Shunaqa kichkinalari bo'lgan menimcha. Bo'lganmi? Mana bundoq bo'lsa ham olib kelib qo'yishadi-ku kichkinaga. Sal aqlimiz ham taniganimizda o'sha nimagadir archamiz bo'lmagan ekanda. Shu jiyanimnikini olardik, yasatardik. Nechta odamni eslaysiz? Mana 31-dekabr hamma o'tiribdi. Hozir endi ko'pchilik telekanalni yoqib ko'rishadi, lekin o'sha payt 31-dekabr bilmayman shu o'rta nimani ko'ryapsizlar. Nechta odam o'tiribdi? Oila davrasida yoshroq paytimga qaytadigan bo'lsak, buvim, do'dam, otam, onam hammani tasavvur qilaman, singlim, ukam. Keyinchalik bu kartina ozgina buzilgan bizda. Onam va 3 ta bola qolganmiz. Полностью xayolimda endi faqat onam va ukam bilan singlim 4 talamiz yengil kutayotganimizni tasavvurimda kelyapti. Qattiq bilagan farqi o'sha payt? Babu katta oila bilan kutib olish, ada yonida bo'lish bu boshqacha-da endi. Mana bu yil kim o'tirasizlar? Bu endi mana yillar o'tdi. Bu yil xudo xolasa er-xotin, o'zim 3 ta bolam, xudo xolasa oyijon. Qaynonam bilan bilasiz. Endi biz bilan turmaylar, lekin bayramda chaqirib olamiz. Keling, biz bilan kutasiz. Chunki siz ham buviz-dodingiz bilan kutgansiz. Balki shuni hisobiganmi? Ha, baribir yaxshi, ya'ni yosh katta odam bo'lish kerak uyda deb o'ylayman. Bu narsa yoqadi, buni sezasiz, bilasiz. Babu fayz beradi, bilasizmi? Yosh katta odamlarni yaxshi ko'raman. Men yosh katta kampirlar bilan ancha o'tirib gaplashganlarim keladi. Mashina bitta yo'l emas, sevar agar oshxonangizni ko'rsatsangiz, mana oshxona. Bo'ldi, как раз oshxonaga ham kirib ketaveramiz. Abdusamad aka, bizani duo qilib qo'yasiz. Katta rahmat sizga, lekin shu Abdusamad akaning duosi o'tadi, bilasizmi? Mana shu joyni kesib o'zlariga tashlab beraman. Sezyapman, rahmat sizga. Xurmo juda ham zo'r chiqibdi. Shundoq bitta tishlashda yoshligimga olib kirib qo'ydingiz. Voy, men ham esimga tushib ketdi. Bolaligimizda endi narigi adamni hovlilarida 3 ta 4 ta xurmo daraxti bo'lardi-da. Mana tirnoqda sizlar ham kovlab ko'rarmidinglar? Ichidan shokoladni chiqadimi, yo'qmi deb. Hammasini kovlab chiqardim qo'lim. Shokoladnilarni olib tez-tez yuvib, terib yurdik. Taxirroqlari tepada pishgunigacha dodam terib, uni kiyimda muzlatib qo'ysalar, o'zi yumshab qolardi pishib. Hech bunaqa deganmilar, anaqa bolam mana shokoladni sanga deb deganlar, mana shokoladni deb ilinib olib kelardilar. Ayniqsa men mevaxo'rmanman deb uyda. Uzumlar ham rosa juda ham zo'r meva berib pishib yotardi-da. Har doim sevar aka deydilar. Haligacha xurmo bilan uzum, endi uzumni sezoni tugadi menimcha. Har doim uzum beraveradilar, xurmo beraveradilar, chunki bolalikdan eng mevaxo'r navar. Hovli ham shu yerda Sergelida. Men hozir shu yerda tug'ilib o'sganman, o'shaning uchun yana qaytib keldim. O'zi mana shu yangi uy mas'uliyatmi yo baxtmi? Yo ikkalasimi? To'g'risini aytsam, men bir umrlik orzuyim bo'lgan. Men endi hovlida katta bo'lgan qizman, domga babu qo'yisha olmadim. Novostroykaga ko'chdik, birinchi etaj dedim, birinchi etaj ham hovliga o'xshaydi. Yo'q, babu yuragim siqilib keturdi-da. Keyin babu uy olaylik dedim. O'sha mana bunaqa takoy новогодний атмосферani, amerikani, один domalarni ko'rib katta bo'lganmiz-ku. O'shaning uchun syomkalarni mazza qilasiz. Bo'tda zavtr qilasizlar. Bu qanaqa chiroyli, mana qaranglar. Zavtr qilamiz. O'sha yangi yilga mos yasatib qo'yishibdi, qaranglar. Men juda ham yaxshi ko'raman, rahmat deyman. Buni ham yasatib qo'yibsizlar. Kecha xo'jayinim osib berdilar, baraka topsinlar. Men o'zi hamma o'qituvchi, onam ham, do'dam, buvim hamma o'qituvchilarning oilasidanman. Voy, zalli shirinligini. Chiroqni yoqib qo'ying. Voy. Mazza, havas o'rtoqlar. Havas, qanchalik mazza. Boshqacha kelinglar so'raymiz hozir Sevardan. Sevar, mana realniy, mana ko'chib keldinglar. Nima hissiyot? Baribir mana bo'ladi-ku, o'zi necha kundan beri shu yerdasiz. Nima hissiyot? Qanaqa bo'lyapti? Babu hayajon kuchli bo'ldi. Tan olaman, men bilasiz, ota-onam ham oddiy oiladanman, xo'jayinim ham, bizning domimiz juda ham oddiy bo'lgan, bez remont bo'lgan. Qizlik paytimda ham, turmushga chiqqanimda ham, lekin shu uyni olganimizda menda faxrlanish bo'ldi-da. Er-xotin ikkalamizda вот shu narsani oldik, biz xohladik, bilasiz, oson emas-da uy olish. Qanaqa pul yig'dinglar, sekretini aytinglar bizga. Biz mana qarang, men unaqa mayda-chuyda chirtin-pirtin qilmayman hech qachon. Mana bir xil brilliant oladi, mashinani almashtiradi. Men unaqa qilmayman. Xo'jayinim bilan bizda Instagram bu bizning семейный biznesimiz. Ular rejissyor, ssenariy hammasi ular qiladilar. Men как aktrisa faoliyat olib boraman, и plus qaynonam ham yordam beradilar. Instagramdan tushgan pullar, Qodir akamning o'zlarini kino, seriallar oladilar. U yoqdan tushgan hamma pullarni biz yig'ib, keyin birimizni ikki qildik-da. Ya'ni ko'p narsadan o'zingizlar tiydilar. Juda ham ko'p narsadan tiyganman. Masalan uchun qator kimdir brilliantlar olib tashlaydi. Men o'zimga mashina yoki er xotiniga sovg'a qiladi mashinalar, bilasizmi, Instagramda. Men unaqa narsalarni уже
kerak emas dedi. Men birinchi uyimni cho'tki qilib olsam, keyin zo'r ya'ni keyin bemalol olsam bo'ladi unaqa narsalarni. Maqsadi cho'tki qo'ygan ekansiz. Pantavazzi qilishni yoqtirmayman. Просто uy babi bu vatanda. Sevara yoshlikda ishkalchi bo'lgan ekanlar. Qaranglar, shunaqa oydin bibinoydek qiz. Shramlarimni ko'rsataymi? Bizlarni ko'rayotgancha o'zi ko'p muxlislarimizni ichida jangchi ayol yashaydi, bilasizmi? To'g'ri, hammada bor. Aytgancha buntarkalar bor. O'rtoqlar bizlarni ko'rayotgan bo'lsanglar, men bilaman, qarindoshlar Telegram gruppasiga tashlab qo'yasiz, albatta tashlab qo'yinglar. Va podpisatsiya qilib qo'yinglar. Bu sizlarga oson, lekin buni orqasida biz katta mehnat qilamiz. 1 million yig'moqchimiz. Voy, men ham 1 million bo'lmoqchiman. Qat'iy anaqa qo'ydim. Xudo xolisa. Juda ham xursand bo'lardik. Biz parti qilamiz, mehmonlar partisini, lekin sizlarning duoyinglar bilan, chunki mehmonlarda bilasiz, partnyorlarim ko'p, ish qilib qo'llab-quvvatlashsin. Sizni ham chaqirasizmi 1 million? Albatta, hamma chiqqanlarni chaqiramiz, boshqacha bo'lsa kerak. Zo'r bo'ladi. Sevar haqiqatan har bitta ayol ichida jangchi yashaydi. O'sha nejna ayollar ichida ham. To'g'ri. Qayerga kirsak bo'lar ekan? Tepa etajga kirsak bo'ladi, chunki bu Oyjon gostivoy anaqa. Ona qoladilar ko'pincha. Tushundim. Ijodkor uxlayapti. Bo'tdicha? Bo'tdi, birinchi etaj общий санузел endi. Bo'ldi. Unda ikkinchi etajga ko'raylik. Mana shu jangchi ayol sizni ichingizda uyg'onib turadimi? O'zi yoshlikda nimaga ishkalchi bo'lgansiz? Men o'tgan safargi intervyungizda shu savolga javob topganman, esingizda bo'lsa. Chunki men slaboy odamlarni защищать qilishni yaxshi ko'rardim. Nohaqliklarga chidolmasdim. Siz o'shanda aytgansizki, kichkina Sevara vaqti kelganda onasini himoya qila olmagan. Shuni hisobiga mana hozirgi Instagramimdagi anaqa mavzular ham kelinlarni himoya qilish-ku, kelinlarga duh berish. Menga aytishadi, siz duh soting deyshadi, kurs sotishadi. Qonli jang bo'lgan ekan. Blogerlar orasida qonli jang bo'lgan o'rtoqlar. Lekin hech kim bilmaydi. Hech kim bilmaydi. Demak, kimligini nima aytmasdan turib ham aytib bermaysiz hikoyani. Nima sababdan qanaqa qilib shunaqa gruppada gap tortishib qolganmiz. Endi u ham o'zimga o'xshagan qiz bo'lgan. Endi hozir atnosheniyamiz yaxshi, lekin o'sha payt u ham yonib ketgan, men ham yonib ketgan, bir-birimizga qattiq, juda ham ishkalchi qiz. Men bilmaganman uni. O'sha aytadi-yu, yangi kompaniyada baba o'sha xarakterimni ko'rsatganman-da, видимо, подсознательном уровне. Keyin onga ostida-da. Shu bilan u ham qizishib ketgan, men ham qizishib ketganman. Men aytdim, gruppada men unaqa hammaga publikaga o'ynab, sen bilan so'kishish niyatim yo'q, urishish niyatim yo'q, ko'rishib gaplashamiz dedim. Chunki bitta gapi men chidolmadim. Qornimda bola bor lekin. O'sha necha oy edi o'sha payt? 4 oylikmi, 5 oylik qornimda bola bor. Hozir 4 oylik. Ichimda qorin ko'rinib turibdi. Qorin ko'rinib turibdi. Qorin bilan ishkalga ketgan. Saddan bor edi-da, o'sha duh berganda yana ham menga o'zi qaysi davay ona deb turgan. Qaysi aqlim bilan shu narsa, lekin menda shunaqa narsa bor. Qanaqa saddan qorinda qanaqa qilib risk qilgansiz? Men duxim aytaman, baland mashinadan qo'rqmayman deyman. Xudodan bilan bordingiz. Ular bir nechta odam bo'lib chiqdi. Ular 4 ta 5 ta qiz, yaqin o'rtoqlar bo'lgan hammaligi. Endi men yangi kirgan edim, u gap o'ynardik-da ular bilan. O'sha siz bitta o'zingiz tutib bordingiz. Men bitta o'zim bordim, kechqurun 2 qatman, keyin qo'ying urushmang, Sevar, anaqa qorningizda bola bor deb. Всё, men уже o'chdim miyam dedim. Voy. Shu bilan keyin qon to'kilgan. Keyin spokойно qildi. Qon to'kilishi bilan to'xtadi. Lekin afsuslanaman shu qilgan ishimdan. Endi u payt garmon o'ynaydimi, 2 qatlida garmon o'ynaydi-yu. Lekin aytganman, voy, nimaga shunaqa qildim deyman. Sog'lig'imni o'ylamaymanmi? Endi lekin shundan keyin lekin siz pravmidingiz o'sha yerda? 100%. Ya'ni siz prav bo'lgan joyingizda mana menga o'ta tuhmat bo'lgan, juda ham haqoratli so'zlar, juda ham og'ir sha'ningizga tegadigan gaplar bo'lgan. Men unaqa narsalarga chidolmayman. Bot nima? Kirsak bo'ladimi? Bo'ladi, bu garderobniy. Ura! Mana srazu topib kelganingizni qarang, to'g'ri. Eshik ochib. Men kutgan garderobni o'rtoqlar. Hamma yaxshi ko'radi birovning kiyimini tiktalash. Yoshligimizda dugonalarimizga kelsak, birinchi qiladigan ishimiz kiyimlarni qarash bo'lgan. Siz shunaqa almashish, sen unikini berib tur, menikini kiyib tur. Bera olasizmi shunaqa voqealar? Juda ham ko'p bo'lgan. Odamga o'zini kiyimi tez jonga tegadi-mi? O'yinchoqlari ham bolalarda shunaqa bo'ladi-yu. Xuddi o'rtog'imning kiyimi menga chiroyli, meni kiyimim unga chiroyli turgan deb tuyulardi. Yaqin o'rtoqlarim bilan almashib kiygan paytimiz bo'lgan. Onam jahllari chiqardi. "Namuncha sen hamma narsani tarqatasan, meni qo'lim ochuvdi." Onalarimiz o'sha payt "Berma, mendan ruxsat so'radingmi? Men olib berganman." "Voy, qo'yavering, kiyursin" derdim. Dugonangiz yo'qotib qo'ysa-chi, onangiz nima derdilar? Voy, qo'rqarmidingiz? Endi qo'rqardim, babi bolasiz-ku, qo'rqasiz. Endi onalar qiynalib olib berishgan, biz bilmaymiz-ku. Bechora onam o'qituvchi oilaligiga mana shu qizim hech kimdan kam bo'lmasin deb olib bersalar,
Men olaverdi, sen o'zingnikini ber deb kiyib olardik-da. Keyin eng yomoni o'rtalardan bittasi yo'qotib qo'ysa bo'lasizmi? Keyin nimadir qilib qo'ysa. Bugun mana o'sha o'zingizni garderobingiz bor. Hech o'ylaganmidingiz, shunaqa bo'lishini sevar? Yo'q, menda har doim o'sha anaqa bo'lgan, baribir kiyinishni yaxshi ko'rganmiz. Endi onam qo'ldan kelgancha olib berganlar, lekin baribir o'rtoqlarimda yaxshiroq kiyimli bo'lardi. Bu ham bitta travma desam. O'shaning uchun erim aytadi. O'shancha o'rtalaringizni olib turardingiz. Olib turardim, ha. Erim aytadi, "Sani kiyimlar travmang bormi? Namuncha olaverasan" deydilar. Men olmayman, o'zi ishim shunaqa dedim. Balki mana shu travmalar yo'q narsadir, a? Yo'q, bor ekan. Men ham o'ylardim, bo'lmagan gap, lekin bola endi hamma travmirованный emas, но hayotida boshqa oilalarga nisbatan boshqacharoq katta bo'lgan problemli oilalar bo'ladi, ularda bo'ladi travma. O'shaning uchun bolani oldida janjalli, urush to'polonli qilish mumkin emas. Qoladi ozgina bo'lsa ham psixikasida. Bilmagan holatda. Bilmagan holatda. Mana shularni ozgina ko'rsatsangiz, mayli, mana shu. Nima bu kiyimlar? Bular syomkani kiyimlari, bilasizlar, vaynlarda chiqaman-ku. Shirinligini. Shunaqa kiyimlarni. Syomka uchun alohida kiyimlar qilib qo'yasiz. Menda kelin obrazi ko'proq. Qayerdan olgansiz bularni? Masalan, reklamami, tiktirasizmi? Bular yo'q. Bularni imенно mana shu kolleksiyani reklamaga oldim. Yo'q-e. Buni reklamaga oldim. O'zim sotib olardim. Просто bular aytishdiki, "Baba, siz bizani klientimizsiz. Necha yildan beri olasiz, отметка qilib bering" deyishdi. Ba'zi uchta koftangiz bormi? Ana Komolpam reklama qiluvdilar, oldim. Mana hozir как раз Komolchi ko'rib ketgan tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Siznikiga borib 40 yosh qanday kutib olish kerak edi? Mana bunda ham suhbat qilamiz albatta. Xudo xolisi. Nasib. Mana qaranglar, juda ham chiroyli. Bu bazaviy, sevar? Bular bazaviy koftalarda. Ya'ni hamma narsani ichidan kiysa bo'ladi, lekin juda chiroyli ekan. Pidjaklarim bor-da. Mana har xil pidjaklar bor. Mana buni nima olib ko'rsatsak bo'ladi, rost chiroyli ekan. Bu xolamni o'zlarini anaqalari bor, magazinlari bor. Gucci anaqasiga o'xshar ekan. Gucci. O'zi Sevara deganda pushti kiyimni tasavvurlaman, bilasizmi? Nimaga pushti rang sevar? Voy, bilasizmi, shunaqa ro'zaviy ko'pligidan uyimda oxiri hammasini kamaytirdim. Erim gapiraverib, "Sani vkusing bormi? Nimaga faqat ro'zaviy olaverasan" dedilar. Yaxshi-ku. Psixologdan so'radimki, Muxtor Sarapadan. Nima dedilar? O'zlari aytdilar, "Sizni garderobingizda hammasi ro'zaviy" dedilar. O'zlari bildilar. Sizda shunaqa подростковый paytingizda, подростковый paytingni yana yashab o'tish xohlaysan, o'sha nimadir armonlaring bo'lgan bo'lsa, hali ham bola anaqasidan chiqqing kelmaydi. Yig'i hissiyoti kelganda, g'amgin hissiyot kelganda, yig'lash kerak. O'shani qilasizmi, yo'qmisiz? Men o'zi juda ham kam yig'laydigan odamman. Juda ham, lekin bu noto'g'ri ekan. Oxiri bitta psixologga oldiga, mana Muxtor Sarapani ham oldiga borib, shu yillar davomida yig'ilganimni shu to'xtamay yig'ladim-da. 2 marta borgan bo'lsam, psixolog oldiga. Demak, joyida yashab o'tmaysiz hech qachon. Yashab o'taman men. O'sha emotsiya, baqir, chaqir, gapirib chiqaraman, no yig'lashimni hech kimga ko'rsatmas ekanman endi. Nimaga? O'sha bir marta undan oldingi intervyuda shu bolaligimga qaytarishganda yig'lab yordim-da. Lekin bu juda ham kamdan kam uchraydigan holat. Bilmayman, buni endi nimaga, nimani hisobiga. O'tirganda gaplashamiz bu temada, chunki er-xotin munosabatlarida ham ko'p ayollar shunaqa o'zini kuchli tutib yig'lamas ekan. Rostdan? Nabarot yig'lab yormaydimi ayollar? Mana ko'pi yig'laydi, lekin juda ko'pi bizga o'xshab yoki bilmayman kuchliman degan narsani beradi. Yig'lab berish kerak menimcha erga. 100%. Men shuni tushundim bo'lmasa. Chunki u alfanligini his qilish kerak deb o'ylayman. Endi bu meni fikrim yana. Bugun yig'lab beraman. Bugun kirishlari bilan. Lekinchi samimiy yig'lash kerak. Tем более rejissyoru falshiy anaqani sirasiz holat. Bular nima? Bular endi домашний kiyimlar, buni olmay qo'yavering. Yo'q, buni olmay qo'yamiz. Anaqa qilmaganman. Bu boshda bo'yaladigan ozgina narsalaringiz. Yo'q, bu yerda uxodoviylarim, bo'yanadiganlarim bu yoqda. Uxod qilasiz. Uxod qilaman. Yuzlarimga endi ba'zi 35 yoshman. Endi hozir tugab qoldi, hozir yana ko'paytirib zakaz qilib qo'ydim. Yaxshi. Lekin hozir qishda va'matda nima bu? Zakaz, spets zakazmi bu? Da, yonadi hozir uдлинителini chiqarib qo'ydim shekilli. Sevar bu. Просто anaqa o'zingizni kibringizni qondirish uchun yozilgan narsam. Yo'q, buchi xo'jayinim 8-martga podarka qilganlar. Sizgami? Men orasi xohlardim-da. Qachon shu sovuq kelganda yig'lab berdingizmi? Yo'q. Rahmat.
Rahmat dedim. Endi qarang, bu reklamalarimni olishga har doim U pul kerak-ku. sovg'a berganlarida yig'lab berganmisiz xursandchiligingizdan? Voy yo'q, просто xursand bo'lib ketganman iPhone berganlarida. Birinchi blogimni boshlaganimda, ular ishonmaganlar-da bloger bo'lishimga. Keyin ko'rganlar, rezultat qilganman. Xursand bo'lib berganingizga mana bloglaringiz rivojlanib ketganda. To'g'ri. Yordam Juda ham xursand bo'lganman. Kelinglar, Sevarani bo'yalgan narsasini ko'ramiz agar bor bo'lsa. Mana men bo'yamayman, o'zi hayotda ko'pincha Koreyada yarim yil yashaganimizdan keyin bo'yanmaslikka qaror qilganman. Kiraversak bo'ladi. Kiravering. Akkuratnenько. Qo'ydat. Biz bemalol kiryapmiz. Buni sababi Sevara tak-tak bloglarida ko'rsatadi. Ha, bemalol. Instagramda tak-tak ko'rsatadilar, o'shaning uchun. Без секретов. Bo'lmasa kirmasdik. Hamma narsani однотонный, спокойный, европейский qilib berishdi. Mana qarang, qanaqa chiroyli chiqibdi, voy, she. Yo'q, hech nima qilmaydi bu o'zi. Yo'q, Yo'q, baqlat, просто osil turibdi. O'xti. Voy, men bu konsertga olib kelgan Ha, bu Jennifer Lopesni konsertida Oybek Nigor opam ikkalamiz olganlar, Nigor opam ikkalamiz hamma pastda qolganda biz tepada mazza qilib. Endi o'zingizcha Jennifer Lopesdan nima olib keldinglar? Energiya olib keldik. Baribir ham. Qanaqa energiya? Такой, что mana shu yoshda ham mazza qilib energiyaga to'la bo'lib sahnada konsert berganini qarang, qanaqa ajiotaj bo'ldi-yu. U oxirgacha bizani yondirish uchun ko'p kelish kerak. To'g'ri, bo'lmasa yana so'nib qolamiz-a. Kim sovg'a qilgan shuncha atirlarni? Bu atirni Nargiz qo'shnim. Kstati, bu uyga olishimizga sababchi qo'shnimiz Nargiz. Nimaga? Chunki men uni uyiga просто uy ko'rdiga mehmonga kelganman. Просто kelganman-da, keyin hazillashib aytganmanki, shu yerda sotiladigan uylar yo'qmi deganman. Lokatsiyasi yoqqanda, Sergelini sentri-ku bu. Men Sergelida o'sganman bu yerda. Tug'ilib o'sgan joyim. Bemalol Zo'r ekan, men bu yaxshi ekan. Bu bilasizmi, eng yaxshi ko'rgan hidim. Kelgani. Endi atirlarim kam, olishim kerak. O'zi atir jinnisi men hozir. Kosmetikam bu yoqda, Inzir. Ana o'zi kecha oldim-da, bular eski уже. O'zingiz bo'yanasizmi, Sevar? Men o'zim bo'yanaman-da, hozir ham. Mana Sevara Life uyini tutyapmiz o'rtoqlar. Bu endi просто ana. Anaqaga, vaynlarga ishlatishga. Voy, Voy, bu kimniki? Bu qizimga paka xona qilib berdik. Voy, o'rtoqlar, qaranglar. Polos qanchalik zo'r edi. O'zimdan armon bo'lgan narsalar. Voy, asalim-ey. Qizimning xonasi, lekin baribir hammasi bizani spalniga tiqilib oladi. Botib ketmadinglarmi? Botdik-da. Yo'q, Allohga shukr, Xudo o'zi yetkazar ekan. Men rosa qo'rqaman. Yo'q, ola olmaymiz deganimizda Nargiz, olasan, o'rtoq, olasan degan. Turib bergan. Turib berdi shu qiz. Rahmat, ey, очень благодарна. Ya, o'zi men eshitdim, что Nargiz sizga ancha joyda turib berar ekan. Поддержка, u haqiqatan dugona bo'lib qo'yganmisizlar? Ha, dugona deb onam aytadilar, uni anaqa senilarda qabul qilinglar. Sizlarni rosa yaxshi ko'radinglar Amerikada onam. Kstati, bugun kayfiyatim juda ham zo'r. Men hozir aeroportdan kelyapman. Onam kutib oldi, rosa hayajonlanib ketdim. Ancha bo'ldi-da. Tug'ishimdan oldin ketgan edilar. Lekin qara shuncha yil o'tsa ham ona kelganda nima olib kelgan ekan deb kutdingizmi? Hali boraman chimadan tutgan. Bu yoqqa yugurdim-da, keyin hozir kelaman. Voy, bor, конечно. Тем более Amerikadan narsalar olib keladilar. Xursand, hali ham bolamiz-da, onaga necha yosh bo'lsa ham. Necha yildan keyin keldilar? Bu asalim oxirgi marta 2 qat edimda, o'sha kichkinamga bolamni ko'rmagandim. Sevar, asal og'riqli temani yetsam xavf bo'lmaysizmi? Yo'q, bemalol. Zo'r ekan. Voy, men kuromen jinsiman, jiyanlarim bilan birga. Voy, hozir shu trend bo'lgan. Bitta videongizni ko'rib qoldim-da, siz aytdingiz o'yda. Mana qizim bemalol gapiryapti, sizlarni ham bunaqa dirdilar deb urishgansiz auditoriyanimi, kimdirlarni. Tili chiqmaganiga. Ha, normalniy gapiradi, просто har doim ham gapirmaydi, uyaladi, nimadir deysiz. Ha, qizimda ozgina rечевой задержка bo'ldi. Yo'q, shunaqa rezultat qilib berishdi endi. Realni bor narsa ekan, bo'lishlikda. Просто biz o'zimiz ham qilsak bo'ladi, biz onalar erinamiz-da, bola bilan mana nima olsan, mana tog'oracha ovqat qilyapsizmi deyapti. Mana bu piyozni sovyapman, piyozni tozalayapman, ketidan sabzini sovyapman, sabzini to'g'rayapman. Har bitta qilayotgan действияni gap bilan tushuntirish kerak ekan. Kimda задержка bo'layotgan bo'lsa. Mana men hozir kiyivyapman, koftamni, gapir nima qilasan? Men uyg'ondim. Hozir nima qilasan? Nasochkamni kiyivyapman, o'sha tishimni tozalayapman deb har bitta qilayotgan действиясini gapirtirishimiz kerak. Ana o'yinlar bor-ku, развивашкаlar, специально o'shalarda shug'ullantirish kerak ekan. Bola o'zini badanini his qilish kerak ekan. U ham o'sha tilga qarang, ana o'si bor ekan. Xullas, o'sha logoped bittada rezultat berdi, gapirishni boshladilar. 8 oy qatnadi. Shu sekin
lekin zo'r yuzi hozir bidir qiladi. Voy, mana Oysha. O'zi beshokalani ham. Voy, jonim, mana qaranglar asharligini, ko'ynechalarning asharligini. Voy, asalime. Lekin-chi, doim xursand videolaringizda. Videoda xursand. Hamisha bahor yuradi anaqa. Endi shunaqa momentini olamizda, yig'layotganda nida kamera bo'ladi-ku. O'sha bolani ovutish bilan ovora bo'lib qolamiz. Voy, bitta bolaga shuncha kiyim sevar. Bu kichkina bo'lib qolganlarni. Hozir bitta oilani sodержать qilish rosa qiyin ekan. Beraman bu kichkina bo'lib qolganlarni. Jiyanlarimga tarqatib yuboraman. Obunachilargacha. Obunachilarga ham tarqatib yuboraman agar jiyanlaridan ortsa. Tushundim. Baribir birinchi qarindoshlardan boshlanadi. Voy, asolan. Kuromeli jinsmi bular? Voy, Saddam tug'ilgan paytdagi. Buni o'yis qildingizmi yo'q? Yo'q, menga buni kimdir Amira Rashidova emasmi? Da, Amira opa yuborishdi, to'g'ri. Menga ham zo'r yuboruvdilar. Lekin mana zo'r momentlarni topishar ekan, kreativlar. Menda ham. Bolamni birinchi marta birinchi sinfga chiqqani, ikkiqatligim tuqqanim, qarang, qanaqa zo'r momentlarni olish. Bo'tdimi? Bu o'g'il bolalar. Kirsa bo'ladi. Bemalol, faqat anaqa qilmaganmiz-da. Buni endi yasab ketishdi, aytaman-ku. Mana shundan bildirib qo'yaylik, что endi pastelga pul yetmadi. Ya, bor. Просто $300 topgan odam qolganini ham topishga biz ishonamiz, sevar. Mana uy kattalashdi. Nima deb o'ylaysiz? Mana kattaroq uyda qaynona bilan yashash osonroqmi? Kattaroq uyda farqi yo'q kim bilan yashash. Eringiz bilan ham, bolalaringiz bilan ham, qaynona bilan, yordamchilarni ham men uyga olaman desam, xo'jayinim yo'q derdilar. Yo'q, hovli bo'lsa ekan, mayli, tasavvur qil, domda begona odam yuribdi derdilar. Endi mana nyanchka oldik, biz bilan yashaydi. O'zini pastda joyi bor ularni. Misol uchun, qaynona bilan bo'lsa ham kamroq, kattaroq prostranstvo. Ha deb ko'z-ko'zga tushirsa ham, biz ham qaynonaga begonamiz-da. Biz ham qanaqadir ko'zini mazolit qilishimiz mumkin-da, bitta ko'chadan kelgan odam o'tib yuraversa, o'shaning uchun qancha katta bo'lsa uy, lekin hovlilarda ham janjallar bo'ladi. Katta hovlilarda bilasizmi endi? Bo'ladi. Endi siz oyijoningiz uchun aralashmanglar-da. Siz ham, meni ham qaynonam yaxshi bo'lganiga, bizda bu narsadan muammo yo'q. Men shunga hayron qolaman. Sevar, qaynonangiz yaxshi, nimaga qaynonaga qarshi chiqaverasiz? Chunki men kimdir ana bitta qaynona oyligini berish kerak desa, kommentariy ko'rsangiz, boq rasmini Sevar qo'yib qo'ygan bo'ladi. Keyin yaqinda yana bitta qaynona kelin, yaqinda bitta videoda ko'rib qoldim. Hammasi ham bormi? Nimadir degan, tishdingiz deb chiqdingiz o'sha yerda. Nimaga siz shunaqa qildi-ku endi? Nima dedi oxirgi videoda? Yo'q, qaynonaga kelin tipi oyligini berishga должен, yana nimadirligi должен, nimaga должен? Просто взаимопониманиеda, nima deydi, murosa qilib yashasa bo'lmaydimi? Kim kimga должен? Bu yo'q, meni jahlim chiqarayotgan narsa. Sizning kommentariyingiz bordir. Demak, nohaq emasman, to'g'rimi? Bu kelin like bosyapti. To'g'ri qiladi. Qarang, Indir bu narsani isho Instagramga joylashyapti, battar propaganda qilib nima keragi bor? Targ'ib qilib bu narsani. O'zi yomon qaynonalar tiqilib yotibdi-da. Yaxshilarni olib chiq, o'rnak bo'lsin. Ani misol uchun bitta g'alati qaynona o'tiradi, ana, popladi. Ana deb o'tiradi-da, yana ham o'ziga prav bo'lib. Ularni naborot sindirish kerak. Bitta video yaqinda qaynonaga aytishyapti, kelinga telefon qilib yaxshi ko'rishingizni ayting. Ko'rdim uni. Hayotda aytmayman debdi bittasi. Yo'q, unisini ko'rmadim, unga ham yozib qo'yardim. Bittasi aytmaydi-da, men o'yladim, hozir Sevar ishtingizni deb yozadi. Ko'rmay qolgan Sevar. Keyin bittasida aytibdiki, men aytolmayman, mani dedi, eri xotin ko'chaga chiqarib qo'yibdi. Ya'ni kelin bilan kuyov qaynonani ko'chaga tashlab ketishgan. Bu juda ham yomon holat. Kattalarni baribir hurmat qilish kerak. Men nimaga qaynonalarga qarshi ko'p gapiraman? Chunki yomon kelinga nisbatan yomon qaynonalar ko'proq. Ya'ni keliniga kun bermaydigan, yomon demaylik, kelinini tinch qo'ymaydigan qaynonalar ko'proq. O'shaning uchun bu muammoni ko'taraman. Jamiyatda qaysi ko'proq vesovoy anaqaga qo'ysak. Lekin qaynonalarni xor qilayotgan kelinlar ham bor. Tipi, mana men ko'rsatib qo'yaman, buntarka kelinlar, tipi qaynonadan qo'rqadi o'zi aslida. Ya qon ichadigan, ani orqadan ish qiladigan yoki mana bittasi ochiqchasiga ko'chaga olib chiqib qo'yibdi. Bu juda ham yomon narsa. Achinarli, masalan, birinchidan sababini bilish kerak. No, даже nima yomon qaynona bo'lsa ham. Keling, so'raymiz auditoriyadan, haqiqatan hozir kelinga kun bermayotgan qaynona ko'proqmi yoki qaynonani mensimayotgan kelinni ko'proqmi? Kommentariyaga yozib qo'ying. Shundan yozinglar, hammanglar har bitta fikr bildiringlar, chunki zamon o'zgarib ketyapti, vaqt o'zgaryapti. Yana bitta narsa ham paydo bo'ldi. 3-savol, balki hozir qaynona kelin munozarada zo'r yashayotganlar ko'proqdir. Balki, lekin baribir men o'ylaymanki, qaynonalar ko'proq stroy. Haqiqatan internetga balki yomon narsani chiqarishyapti, yaxshi narsa kam chiqarishadi.
Balki biz bilmaymiz, to'g'ri. Masalan, shunaqa qaynanalar yaxshi bor. qaynanaliklar iltimos yozinglar, biz ham bilaylik. Bir xil qaynanalar bor, aytadi, men alohida yashayman, siz bilan yashamayman deydi. O'zi aytadi. Bu ham yaxshi. Siz o'g'lingiz bilan yashaysizmi yo'qmi? To'g'risini ayting. Endi men hozir bir nima deyishim qiyin. Nima deydi? Karilagim kelmayapti-da, Inzir. Katta bo'li, qaynanani yoshiga to'li, lekin Aniq aytolmaysiz alohida yashashingizni. Men ikkita o'g'lim. agar yoshlar xohlashsa, mana ikkala o'g'lim ham biz alohida yashaymiz desa, пожалуйста. Men главный erim yonimda bo'lsalar bo'ldi. Endi er ham endi Xudo boylab bermagan, balki ular oldinroq ketarmiz. No, ersiz qaynanalar ko'proq zug'um o'tkazadi kelinga. Chunki hayot mazmuni o'g'il va kelin bo'lib qoladi. Bo'pti, ona biz bilan yashang deydi, bar o'g'il. Siz shunda yashaysizmi yo'qmi? Agar ular xohlashsa men bilan yashashsin, lekin men bilan ishi bo'lmasin. Meni ham ular bilan ishim bo'lmaydi. Qanaqa ma'noda? Slishkam shaxsiy, Menimcha ishingiz bo'lmaydi, eplolmaysiz. Bari ahamiyat berib qo'yasiz. Nimasiga ahamiyat beraman? Masalan, qarang, sizda hozir hammasi joy-joyida, farzandlaringiz joyida. Keliningiz u payt ulgurmasa, eplamasa, hoy deb qolasiz. Men o'zim qanaqa kelinman? Meni hamma shaltoq kelinni biladi, Indir. O'sha domda o'tirganimda, 2-3 ta bolaligimda men idealni ushamaganman uyi. Mana endi yordamchi olib, o'zim mana ish qilaman, yordamchi uylarni qilib qo'yadi. Xo'p, bo'pti, yuring daracha gapiramiz. O'g'lingizni xotini xafa qilayotganini ko'rsangiz, mana sezasiz-ku, bir xil xotinlar erga qanaqadir bo'ladi-ku. Bilasizmi nima? Yoshlarni o'rtasiga tushib bo'lmaydi. Er xotinni. Ya'ni shu ertaga ular urishadi, yarashadi er xotin. Men o'zim erim bilan necha marta urushaman. Sizni asalgina o'stirgan o'g'lingiz, shiringina. U hozir asalgina, shiringina. Ertaga katta bo'lsa qanaqa? Pozitsiyani berib o'tiribdi xotinga. Rolni berib o'tiribdi. Qanaqa qaraysiz? Qo'y qiyadimi ko'zingiz? Yo'lalatda deyman. Yangi pakaleniya. Dama ko'zir bo'lish kerak emas. Mana men uyimda xo'jayin главный. Bizda даже qaynanam emas, men emas. Unda yaxshi. Bizda Qodir akamdan hammamiz cho'chib turamiz. No, дружеский отношениядamiz. Hurmat kuchli. Shunaqa deydi. O'g'illarim ham otasini ko'rgan anaqasida katta bo'ladi, to'g'ri? Unda yaxshi. Shularchik, bu nima? Nasha zo'r narsa ekan ekan. Indir, men ana тревожная мамочка deydi-yu, xavotir olaveradigan bolalaridan. Faqat shu zina meni напрягать qilgan. O'shaning uchun men 3 etaj, 2 etaj uylarga hech qachon qiziqmaganman. Просто nasib qilgani shu bo'ldi. Menga 1 etaj uy tinch, chunki bolalarni hayolimdachi, ana tushib ketadi deb o'ylayman. O'shaning uchun hamma zinada bor edi. Просто kecha yechib turdik mebel kirayotganiga. Hamma yo'da zashitka bizada. Bolam kichkinam. Polna zashitkada turadi. Har dam chiqish uchun ochib kirib. Nyankaga aytaman, birinchi очередda bolani безопасности qolgan hamma narsa ikkinchi darajali menga deyman. Voy, молодец. Ovqat ham, ish ham ikkinchi o'rinda. Bu kotelni endi. Bu холодильник turibdi. Bu yana bitta холодильникda polofabrikatli. Kladovka bu. Bu kladovka qilib qo'yganmiz. Kiyimlarni ham shu yerda quritayotgan ekansiz. Kotelni hamma lishniy narsa shu yerda. Bu meni orzuyim. Qani? Bolalarga plashatka bo'lishi. Voy, rost. Kichkina xonasida bo'lsa ham bo'ladi. Nimaga yaxshi bu, bilasizmi? Mana uyga mehmonlar keldi mana kecha. Hammani bolasi pastda o'ynadi, hech kim mishach qilmadi. Bemalol o'tiradi. Hamma bolalar podvalda o'tirishadi bizda. O'zinglarnikini kichkina anaqa qurib qo'ydinglar. Ha? Aytaman, sizlarga mazzami deyman. Bizda bunaqa narsa bo'lmagan ham deb qo'yaman. Bo'lmagan, yumshoqligini qarang. Kachil uchadimi? Uchadi. Men bunisini yaxshi ko'radi. Men bundan rosa ko'p uchadi. Ha, mayli. O'rtoqlar, biz o'tga kira olmaymiz, lekin bu yerda bola uxlayapti. Kinoteatr ekan. 2026-yilda albatta tilaklarim bor, barchaga, sizda ham bor. Oxiri shu haqida gaplashamiz. Keyingi yil men o'ylayapman, mana bizani auditoriyaga, bizani ko'rayotganlarga boshqacha keladi. Xudo xolasa, men bu yil juda ham sinovli yil bo'ldi, 25-yil. Keyingi yil mana keyingi yil men juda ham omad, ko'p narsaga nuqtali qo'yib tashlash kerak. Hammaga yaxshi keladi deyapti 2026-yil, Xudo xolasa. Hammani hayotidan ko'pchilik chopilibdi. To'g'ri. Yomon o'rtoqlar, yomon tanishlar. O'zicha tozalanish yili bo'ldi. Xiyonat qisqa javob bersangiz ham bo'ladi. Oilaning oxirgi nuqtasini. Hammada har xil deb hisoblayman. Bu individualni o'sha ayol qanaqa qabul qilishiga bog'liq. Kimdir fizический xiyonatni qabul qila olmaydi. Kimdir moralni, ya'ni ikkita parallel oila qilib oladiganlar bor. Kimdir u narsani qabul qiladi, kimdir u narsani qabul qilmaydi. Hamma har xil. Hamma har xil bu. Ayol kishini состояниясiga bog'liq. O'zi qanaqa принимать, bo'lni bo'lgani, juda ham og'irlik bo'lyaptimi, og'riqli bo'lyaptimi? Лучше yolg'izlikdan qo'rqasizmi, Sevara? Qo'rqaman, lekin qarang, yolg'izlikdan qo'rqaman. Men ersiz yashagim kelmaydi.
men razvedенный bo'lgim kelmaydi, lekin Xudo asrasin. Erim семьянин bola, Xudo asrasin agar xiyonat bo'lsa, men kechira olmayman, Indir. Men собственницаman. Menikimi, значит, meniki degan narsa bor. U bilaman, u Xudo boylab bermagan, любой moment yo'qotib qo'yishimiz mumkin. No, xarakterda bu. Balki bu sevgi qattiq sevasiz, shunaqa. Ham yaxshi Balki siz shunaqa sevasiz. Ham как это так ego bor odamda, ego. Mandan kechib anu bilan degan narsa bor-da. Samotsenkaga bog'liq bo'lsa kerak-da bu narsa ham. Lучше nima aytaman, yo'q. Hech kim meni ustimdan anaqa qilishga Nima deb o'ylaysiz? Qachon oila mustahkam bo'ladi? Er ko'proq sevsami, ayolmi? Er. 100% er. Siz shunga rioya qilib erga ekansiz? Erim realni qaraydi. Men babi emotsional, men впитывать anu qilishim kerak. Meni подпитка qilib turish kerak. Sevgi, emotsiya berib. O'shanda men ishlayman, yaxshi настроениеda yuraman. Chosmi Qodir aka aytsam. Xullas, aytmoqchi bo'lganim, ularda hurmat, o'zaro hurmat, ya'ni vafodor bo'lish, bir-birini tushunish, misol uchun, yaxshi, spokойно, tinch, ularga tinchlik kerak. Ijodkor bola, ularga faqat tinchlik kerak. Lishniy intrigalar qiz emas ularga. Menga har doim stress, sevgi, emotsiya kerak-da. Hech o'ylamaganmisiz, что turmush o'rtog'ingizni, men уже tushunaman-da, qaysi auditoriyaga mansubsiz, shunaqa ayollar bizani kuzatadi. Hech o'ylamaganmisiz, erimni rashkim bilan, har xil talabim bilan, o'zimga nisbatan e'tibor, hissiyot talabim bilan ozgina qiynab qo'yaman. Bo'lgan, bezitib yuborganman. Hech qachon meni sevasizmi? Anu kim degan narsani umuman qilish kerak emas. Yangi kelinligimda bunaqa xatolarni ko'p qilganman. Yopishgan narsadan qochadi erkak kishi. Men o'zim ham shunaqaman-da. Qanaqa xato? O'sha aytib bersangiz, boshqalar qiyin. Ya'ni odamzod o'zi приторный bo'lish kerak emas. Приторный bilasizmi nima degani? Ko'p shakari. Ha, вот слишком mana shirinni ham jonga tegib ketadi oxiri. Вот birinchi shirin bo'lasiz, mazza qilib yeydi uni 4 ta odam. Yana yesa, yana beraversangiz, yana berasiz, уже ko'ngli aynib ketadi. U faqat er-xotinchilik munosabatida emas, odamlar o'zaro ham bir-biriga приторный bo'lish kerak emas. Ha deb yopishaveradigan o'rtog'ingiz bo'lsa yoki ha deb yopishaveradigan qarindoshingiz bo'lsa ham-chi, yop eshikni deysiz-da. Telefon qilsa ko'tarmaysiz. Shunaqa qarindoshlar ham bo'lib qolishi mumkin. Erkak bilan ayol kishining o'rtasidagi munosabatda ham xuddi shunaqa. Ayniqsa erkaklar juda tez o'zi uyda yuramiz. Uni uyda yuramiz. Уже bizga erishib bo'lgan. Ha, zo'r. Уже erishib bo'lgan mana erlarimiz, уже qizig'imiz yo'q. Уже yana sevgi, voy kim bilan da pashlat deb yuboradi. Ichida, tushunasizlar, u осознанно emas. Ular shunaqa yaratilgan. Shunga ishongimiz kelmaydi lekin. Ha, ishongingiz kelmaydi, lekin erkak shunaqa yaratilgan. Ular boshqa zot, biz boshqa zotmiz. Buni tan olish kerak. Ularning psixologiyasi boshqa, bizaniki boshqa. Balki hammasi emas, bordir orasida. Ularga ham shu narsa yoqadi. Bor, no aksariyat % mana klassический erkaklarni olib aytibman-da mana. Ko'pincha asosan xotin o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, o'zini karyerasi, o'zini sevimli mashg'uloti bilan bab ovora bo'lishi kerak-da. Er faqat bizada nima? Bizada faqat hayot erdan iborat. Shunaqa o'stirilganmiz ham, bilmayman, o'zbekchalik er xudo-ku, грубо tushuntirganda. Lekin unaqa bo'lishi kerak emas. Samorazvitiya deb nimaga hamma yoqdan aytishyapti hozir. Чтобы ayollar o'zini ham qanaqadir mashg'uloti, hobbisi, masalan, pul topsin, deyapti. Chunki erni joniga tegib ketamiz-da. Qachon siz lично o'zingizdan raznoобразие qilgansiz, что nima harakatingiz bilan, gaplaringiz bilan aytib bera olasizmi? O'shanda case sifatida ishlatsa bo'ladi. Yo'q joydan rashk qilardim men. Misol uchun sinfdoshlar gruppasi bo'lsa, u yoqdan ham rashk qilardim. Misol uchun, hatto o'ris sifat to'g'ri ma'no yozishadi. U bilmayman, boshida shunaqa samotsenkam slishkim past bo'lganmi, hozir meni tashlab ketadi, hozir meni tashlab ketadi. Qarasam, уже erim, уже men nima desam ekan, уже to'yib ketganda, уже неинтересный. Siz buni his qila olganingiz yutug'ingizda. Da, qarasam, men neинтересныйman, oxiri jahlim chiqdi. Значит, senga xotin kerak emas. Значит, meni sevgim senga ortiqcha. Men lekin ayb sizda. Ayb menda. Men bo'g'ib tashlaganman. Sevgim bilan, rashqim bilan bo'g'ganman erimni. Ha, keyin janjal qilmasdan o'zgardingiz. Oldim-da, bo'ldi. Sevardim, bo'ldi, shu seni ering, seni uyingda xiyonat qilmayman. Bunaqada o'zim jinni bo'lib qoladi deyapman. Tushunasizmi? Faqat Qodir aka. Uspokойся dedim. O'zingni qo'lga ol dedim. Ishingni qil, nima muammo? Puling yo'q mana misol uchun. Ortiqcha puling yo'q. Всё, давай ishla.
Samorazvitiya bilan oldim, internetda izlandim, o'qidim. To'g'ri, men kurslarda o'qimaganman, o'z samouchkami. Aqlim yetadi ko'p narsaga. Rus taraf, rus tilida o'qiyman adabiyotlarni. Erimni tinch qo'ydim, ishlayapman, rivojlanyapman. Erim o'zi menga avtomatik tortilyapti. O'zi gapiryapti, o'zi talpinyapti. Men aytdim, dedim-da. Demak, erkak kishini bezdirib yuborish kerak emas. Balans ushladim. Erga vaqt, bolaga vaqt, oilaga vaqt, karyeraga vaqt, o'zimga vaqt. Bilasizmi, men o'sha o'zim bilan o'zim ovora bo'lib qolgan paytimda erimni anaqalari qolib ketgan. Например, erni kiyimlarini to'g'rilab qo'yish, erga обязательно o'ziga choy tayyorlab berish, o'ziga uxot bo'ladi-ku, erni uxoti qolib ketdi menda. Yangi kelinligingizda qilasiz-ku, men to'yga kiyasiz, men buni kostyumlaringizni dazmollab qo'yishim kerak, bugun xizmatingiz bor. Prям girdi kapalay edim atroflarida. Men aytdimki, qadrimga yetmadingiz shunaqa paytimdaligida. Endi vaqtim yo'q, men endi ishlaydigan odamman desam, yo'q, mana qil deyaptilar. Qil, qara menga deyaptilar. Ishingni qo'ygin-da, birinchi menga qara deyaptilar-da o'sha. Balans o'sha. Atrofingizda ham shunaqa qizlarni ko'p ko'ryapmisiz? U ham sizga o'xshab erini jinnilarcha sevib, jinnilarcha rashk qiladi. Bor, ko'rganman. Mendan battarini ham ko'rdim, lekin bu juda ham noto'g'ri. Eri naborot yurib ketishi mumkin-da shunaqa payt. Men shundan qo'rqib o'zimni yoshtirib olganman-da, oxiri charchaydi-da. Meni erim bunaqa derdi. Sen meni rashk qilyapsan, qilmagan ishimga shuncha gap eshityapman, undan ko'ra xiyonat qilib, spokойно gap eshitganim yaxshi ekan deganda, o'shanda taq etib teganda, nima darajaga olib kelib qo'yapman erimni deganman. Endi уже menda to'g'ri yurgan bolani ham men davodit qilyapman deyapman. Seminin bolani. To'g'ri. Tushunasizmi? Bezdirib qo'yapman. Nimadan bo'lar ekan? U qattiq sevgina mashina. Yo'q, samotsanka pastligidan. Ham sevgi, no babu samotsanka pastligi. Shunaqa qizlar bor, chiroyli o'ziga qaragan. Тревожный расстройствоga ham bog'liq ekan bu ham. Постоянно yo'qotib qo'yish. Nimadir voy yo'qotib qo'yaman. Mana fizический, химический xiyonat-da, bu ximiya bo'lib ketadi. Tushunasizmi? Garmon o'ynab ketadi, gormonal. Endi men biolog sifatida sal tushunib qolganman o joylarini. Ras ketishi mumkin, bitta hop bo'ldi, u qiz esdan ham chiqazadi. O'sha xiyonatdan keyin o'sha qizni basharasiga qaragisi ham kelmaydi. Qarasa qusqorgisi ham keladi, o'zidan ham nafratlanishi mumkin. Bu mana fizический, химический xiyonat nomi. Moralniy xiyonat bor. Haqiqatdan bitta ayol bilan faxrlanish bilan, faxrlanib. U bilan uni anaqa qilish, mana zo'r ayol deb, shunaqa mana boshqachasan, u yoq bu yoq. Bu moralniy, ya'ni moralniy. Xayol. Menga aytasiz, bu men uchun katastrofa. Mana qaysi biri qiyinroq demoqchi? Конечно, moralniysi. U fizический уже menga ta'sir qilmayapti, ko'ryapsizmi? Chunki erkaklarni ham tushunaman-da, har doim mana moralniyda eng yomon joyi bilasizmi nima? U ayolni sizdan ustun qo'yishni boshlasin. O'sha-da. Men u narsaga kategorически qarshiman. Parallel hayot, bittasiga chuvstvasiga. Всё. Masalan, boshqasini sevib qolsa, уже hozir oldin janjal qilaman, unaqa qilaman derdim. Yoraman, o'ldiraman. Yo'q. Bu bola ham baxtli bo'lishga haqli. Если sevib qolgan bo'lsa, yurakka buyruq bera olmaysiz. To'g'ri. Eringiz boshqasini sevib qoldimi, уже ani bo'ladi, suymaganga suykalib yopishirish. Lekin vaqt bersangizchi, ular urushib qaytib kelishi ham mumkin. Endi u уже kech bo'ladi. Уже kech. Bir xilla to'g'ri, farzandi uchun kechiradi, babi o'zimni sassiq cholimdan qo'ymasin deydi. Albatta, o'ylaymanki, hammaning o'zini fikri bor, yozsanglar ham bo'ladi, bo'lishsanglar ham bo'ladi. Prosta men bir xil qizlarni tushunmayman-da, mana erim xiyonat qilgan deb qattiq og'riq bilan yashaydi. O'sha er bilan, lekin og'riq bilan. Shunaqa yashash yaxshimi? Kasal bo'lib qolib ertaga. Butun qanaqa iloji yo'q, boradigan joyi yo'q, nima maslahat berasiz? Faqat razvitiya. O'zi bilan qanaqadir mashg'ulot. Kechirish. Birinchi o'rinda kechirish kerak. Ertaga er-xotinchilik degan narsalar bor-da. Ha, kechira olmasa, qarang, o'ziga zarar, o'zini kasalligiga zarar-da. Men o'sha tarafdan aytaman, keta olmadingmi, kechir deyman. Kechirish kerak, ha, искренне kechirishda. Endi sizdagi qiz bo'lsa qanaqa kechiradi bu? Yo'q, mendagi qizlar razvod. Indir, mendagi. Yo'q, lekin mana sizdagi qiz, lekin keta olmaydigan sharoitda. Ha, sharoitda. Qanaqa qilib kechira olasiz? Bu og'ir holat bu. Lekin kechirishingiz kerak. Nima metodika ishlatasiz? Mana shunaqa qizlarga maslahat bera olmaymiz-da. Bu qiyin narsa-da, tushunasizmi? Taqdirga tan berib yashash kerak. Og'riq bilan yashash. Bolaning mazmuni bolasi bo'lib qoladi. O'shanaqa zahar qaynanalar keyin mana shunaqalardan chiqadi-da. Erdan mehr ko'rmaganlar bolaga привязанный bo'lib qoladi. Xo'p, hayoti mazmuni o'sha bola bo'lib qolmasin, erga qaytish uchun nima qilish kerak?
ishlash kerak, o'qish kerak kitoblarni misol uchun. Kechirib yuborish kerak baribir. Kechirib yuborish kerak. Iloji yo'q. Boshqa tupikoviy situatsiya bo'lsa, tupikda bu. Qabul qilasiz. Eri shunaqaligini qabul qiladi. Bo'ldi. Boshqa iloji taqdir peshonam shunaqa ekan. Kimdadir undan ham battar alkash erlar bor, narkoman erlar bor. Mamlaqa xayollarchi, lekin baribir mana yaxshi ko'radigan xayollarchi. Yo, sababmanmi bu? Shunaqa deb Yo, yolg'on emas-ku. Erkak kishi bitta ayolni sevadi. Rostdan. Ha? Bitta ayol, hech qanaqasi ikkita klapanda ikkita ayol bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Agar orada agar bundoq borib kelsami, prosta levakka. Buni sevaveradi, prosta orada kimdir yoqtirib yana. Bo'lmaydi unaqa. Yo'q, bo'lmagan. Уже hamma уже erkaklarga prosta shans berib tashlayapsiz, endi hozir. Mayli, уже hamma narsaga mayli. Как это? To'g'ri. Sen o'zingni vыбоringni o'zing hurmat qilishing kerak. Во-первых, xiyonat qilishdan oldin olgan yaxshi. Birinchidan harakat qilish kerak, eri qo'ynini olishga. Ko'pincha bitta bolani xiyonat erkak kishi menga aytayapti. Men nimaga xiyonat qildim? Men o'zimni bu ayol oldida erkakdek his qilmadim, deyapti. Ana shu joylari ham bor. Mana erkak ayollar nimasini sevib qoladi o'zi bilasizmi? O'zini o'sha ayollar oldidagi soстояниясini. Mana sizni eringiz o'zini siz oldingizda qanaqa his qiladi? Lev, korol deb his qilsa o'zini, bo'ldi. Ular har doim samoutвердаться qilish xohlaydi erkaklar. Ular har doim ularni siz zo'rsiz, har tomonlama, hamma temalar. Ertaga anu bittasi kelib, voy, ты такой, bunaqa deb endi bu umrida, hayotida xotinidan faqat sassiq gap eshitgan, nolish eshitgan, ro'zg'ori muammosini eshitgan, erkak emasdan o'radi bir xil. Erkak emasdan bu gapni umuman gapirish mumkin emas. Faqat eshitadigani onangiz unaqa dedi, faqat ro'zg'or temasida yoki prosta faqat ming'ir-sing'ir. Ular ming'ir-sing'ir eshitmaydi. Qatta o'zini sherdek his qilsa, o'sha qiz ularga zo'r. Tushundingizmi? Xuddi shunaqa. Men bu narsani juda ham ko'p, bu temani juda ko'p obsujdatsiya qilamiz. Endi er-xotin ko'p yig'ilamiz. Men shuni tushundim. Men bu yoqqa kirib kelsam, meni korolladek kutib olishadi. Meni adam, mana sizlarga hech qayerda aytmagan gap. Bir kuni adam o'zini ikkinchi oilasini oldiga olib bordilar. Bir kuni. Endi qarang, qanaqa tragichniy anaqa bo'lgan. Men подросток qizman. 13 yoshar, 14 yoshar qizman. Bilasizmi menga nima deyaptilar? Men kirib kelyapman. Endi bizda takoy qaynona-qaynotali janjalli oila tasavvur qiling. Hovli, обычный o'zbekcha oila. Bu uyga olib kelyaptilar meni-da. 13 yoshar, 14 yoshar Sevarani. Kirsam, endi o'tda ham 3 ta bola. Haligi 2 ta bola o'zini oilasidan ajrashib kelgan qiz, endi ayol, to'yis qizdim-man. Adam bilan o'rtasida ularning ham bitta farzand bor. Endi adam kirib kelyaptilar, ularni adamni bayram qilib kutib olishyapti. Oy debdi, papa deyapti ular. Bundoq qarayapman men. Adam aytayaptilar, "Sevar, ko'ryapsanmi, meni qanaqa kutib olishyapti?" deyaptilar. Tipa bizani oldimizda оправдываться qilyaptilar-da endi ular ham. Nimaga sen lekin onamni bunaqa nervich tiqayotganlari, nimaga agressivni yurganlarini eshitmayaptilar. U yerda qaynona yozayotgandir, mehmonlar yozayotgandir. U narsa qiz emas erkakga, tushunyapsizmi? O'sha moment kutib olishingiz kerak. Zo'r gap bo'ldi. U narsa qiziq emas. Endi qarang, bir payt shkaflarni ochyaptilar. Olib kirib. Qara taxlaganini, upakovka qilib qo'yganini qara, sotsang odam sotib oladi. Yengi sotib oladigan darajada akkuratniy deyaptilar. Прикиньте, nimalarga e'tibor beryaptilar adam. Menda ham xohlayman shu polочкalarim по polочкам turishini. Anaqa xo'jayinim kelsa, qilib kutib olishlar, u видимо menda o'sha payt qo'ygan. Da. Har doim bayram bo'lish kerak. Uyda hech nima yo'q bo'lsa ham yo'qdan bor qilib anu qilish kerak degan видимо anu borda. Pozitivniy, men erim seriozniy-ku. Ammo erimga har doim la qilib turaman-da. Праздник bo'lib turaman. Видимо menga o'sha adamniki urok bo'lganmi? To'g'ri. Bu yerda bechora kelin meni onam ota-onasini xizmatini qilgan, sassiq endi kerak bo'lsa sassiq gapini eshitgan, keldi ketdi uy bo'lgan bizani uy. Rosa odam kelardi. Ularni xizmat, mamta 3 ta bola. Men onamni ham tushunaman. Erkak kishi sifatida erkak kishini psixologiyasini ham tushunaman. Birinchi eringni rozi qil deyiladi. Bizda qanaqa katta qilinadi? Qaynonani rozi qil deyiladi. Yo'q, bu yerda o'g'il aytadi, onam rozi qil deydi. Onam rozi qil deydi. Men baxtli yashashim kerak. Shu programma bilan yashayman. Ularni ham baxtli qilasiz. Baxt ulashishga harakat qilaman. Праздник ulashishga harakat qilaman.
lekin no o'zimni xafa qildirmagan holda lekin qarang ikkita tomondan ko'rdingiz-da to'shda to'g'ri hozir tushundingiz ota bu oilaga nima keldi bu yerda otani hurmati bor hamma narsa lekin bu oilada nimaga bu narsa yo'q bitta onani o'ziga bog'liq bo'lmagan u faktor bu yerda otani qarindoshlarini o'zi juda katta faktorga ega oilani buzilib ketishiga sababchi bo'lishgan ular qaysidir uchinchi shaxs aralashuv shunaqa narsa ko'p bo'ladi bizada man aytmayapman odamni bizaga nisbatan отношенияларni oqlamayman но o'zi er xotinchilik munosabatida bir biriga mos bo'lmagan ular mana bunaqa oilalar ham bor er xotin bir-birini zo'r sevadida lekin ular mana shunaqa tiqilaverib ajratib yuborishgan bola ham mana bu yerda azob chekyapti xotin ham azob chekyapti borolmaydi bir birini oldiga qarindoshlar oldida katta ketib qo'yishgan chunki bizada ona degan narsa bor indir onani chetga suraverasiz qaynsingil qaynopa degani ham bor ular вообще второстеп ular вообще haqqi yo'q bizada endi ko'proq ona aralashib buzib qo'yadi-yu qaynsingil akalar ukalar вообще u bitta oilani buzib yuborish umuman hech qaysi na qonunda na din taraflama na ko'cha taraf по моральным принципам ham mumkin emas oilani buzish любой o'g'il onani bossa normalniy onani bossa degani haydab yuborish kerak onani behurmat qilish kerak emas ona bu mani ayolim men nima degan o'zaro kelisholmaganinglar bilan men bu bilan misol uchun ajrashmayman bu baribir mani bolalarimni onasi degan narsani onaga sekin qo'yib onani ham успокоить qilish kerak ona sizni yaxshi ko'raman xotining mani mensimasa nima qilasan uni xotinni bitta gap bizada unaqa narsa yo'q-ku xiyonat qilmasa o'g'ri bo'lmasa xiyonat qilmagan bo'lsa o'g'ri bo'lmagan bo'lsa jinni bo'lmagan bo'lsa hech qaysi taraflama ajrashishga haqqingiz yo'q bilasizmi endi bizani ekranga qaraymiz mana bizani ko'rsatayotganlarga hozir bizani ko'rayotgan kelinchak ham yaxshi ona bo'lishi kerak farzandiga yaxshi xotin bo'lishi kerak eriga yaxshi kelin bo'lishi kerak qarindoshlariga unaqa ishxonaga mabodo ishlasa yaxshi ishxonada ham ishlaydigan ona bo'lishi kerak unaqa qilmaslikdan ilojisi yo'q hayotda bizlar majburmiz majbur mana shularga nima deya olamiz nima maslahat bera olamiz birinchidan o'zinglarni charchatmanglar deyman man chunki sog'liq birinchi o'rinda indir birinchi o'zini yaxshi ko'rib o'sha hammaga energiya beradigan состояниеga kelish kerak oldin odam gaplashib olish kerak keyin qo'ldan kelgancha sekin baribir faqat eringiz bilan ovora bo'lib qola olmaysiz yoki faqat bola bilan o'ralashib qola olmaysiz unda jinni bo'lib qolasizlar yoki hayotinglar просто o'tib ketadi yoki qozon tovoq bilan o'ralashib ketasizlar yo faqat bola chaqa bilan yo faqat karyeristka bo'lib ketasiz это тоже noto'g'ri-da balans ushlashni bilish kerak timing deydi-yu mana shuni moralniy tomoni qiyin-da moralniy tomoni qiyin o'shaning uchun aytaman birinchi sog'liq to'g'rilash kerak buni eplayotgan ayollar ham bor yozinglar lekin men o'ylayman mana shu pozitsiyada ishlamasa ani uchtasini eplasa bo'ladi ozgina bo'lsa ishlagan ayollarga qiyinroq chunki ish ham katta energiyani oladi ishlasang уже mana bu oqsaydi mana misol uchun nerealni deb o'ylayman mana men blogerman blogerlikni qilyapman и то прям super puper hali bloger emasman harakat qilaman imkon qadar bu bari oqsoqlanadi erimga vaqt ajrata olmay qolaman qaysidir ma'noda keyin bolalarimni mana ko'ryapsiz qaysidir nyankada qaysidir maktab katta mana ko'ryapsizmi уже bari qaynona ya'ni kelinlik xizmati-yu вообще nolga tushgan oyijon kelinlar mana shu yerda zo'rg'a kutib olsam kutib ola olmayman endi qo'ldan kelgancha kutib olaman aytmoqchi bo'lganim endi hozir yordamchilar bor no как bizani o'zbek kelinlardagi kutib ol yangi kelinligimda qilganman endi qarang mana ayollarga qiyin tomonini aytyapmiz и bu yerda yechim o'ziga ozor keltirish emas yechim 100% boshqa narsada lekin o'ziga ozor birinchi o'zingizga komfortni bo'lish kerak bo'lmasa qiynalib qoladi ayollar lekin birinchi o'rinda bo'lar bo'lmas narsa xafa bo'lish kerak emas ko'ngilli kengroq qilinglar samimiy pozitivniy notada yashash kerak xafa bo'lsa o'ziga zarar endi bu narsani uddalagan ayollar kommentariyada yozinglar nima qanaqa uddalaringlar menga qiziq men hammasini o'qiyman bilasizlar bundoq yuragiga like bosib ketaman men bosganimni ko'rasizlar endi ikkinchi tomoni bor erkak tomoni erkakga oson deb o'ylaymiz lekin erkak ko'chaga chiqyapti-da mana biza g'alag'ur oilani o'zida g'alag'uriga chidolmaymiz qaynonani bitta pichin gapiga qaynsingili bitta qarindoshi bitta qo'shnini bitta pichin gapiga kelin chidolmayapti chiqib ketgan bitta katta ishxonaga hozir mana shu non topaman deb atrofida 20-30 ta odam bilan kommunikatsiya qiladi har bitta shu odamlarni pichin gapiga chidash kerak
Nima qilibdi desa, boshqa missiyasi yo'q. Men feministkaroman, endi hozirda. Endi erkak kishi tomonidan fikrlab ko'ring. Yo'q, mayli, tushunaman. Savol shunday bo'ladiki, ularni hadeb ayash kerak. Yo'q, nima qiyinchilik ularda bor ko'chada? To'g'ri, pul topish oson emas bizani O'zbekistonda asosan. Yo'q, qiyinchiligi nimadan iborat chiqib ketyapti? Har xil odamlar bilan to'g'ri kontaktirovat qiladi. Kim ayniqsa mana misol uchun рабочий ishda ishlaydigan taksistlar mana o'zaro ko'chalarda urushib ketishadi. Qiyin, stressli situatsiyalar juda ham ko'p. Men ularga oson tutmayman, Indir, lekin bitta shu muammosi bor ularni, bilasizmi? Tug'ish stressmi? Stress. Undan keyin восстановление stressmi? Stress. Erni urug'ini qosh qovog'iga chidash stressmi? Stress. Bolalar na тебе, bolalar na тебе. Har bittasini o'giramiz, qarang, har bittasini o'giramiz. Ayol tug'ganda uni depressiyasiga va hamma narsasiga chidash erkakning qo'lida. Nima chidash? Nima? Kim erkalanib depressiya qilyapti? Gormonal, xo'p. Keyin o'sha farzandiga pampers hammasini olib kelib kelish erkakniki. Aytolman, erkak kishida faqat tirikchilik temasi bor. Urug'iga oshqovog'iga chidash dedingiz-ku. Qarang, erkak ko'chadagi odamlar oshqovog'iga chidash. Bitta shunga chidaydi. Siz hozir moralniy tomondami aytyapsiz? Men globalni olaman. Ba'zi ayollarga qiyinligini. Ba'zi erkaklar bizga yon bosish kerak. Erkaklar bizga. Qarang, mana bunaqa narsa bo'ldi-da, ko'chaga chiqdi erim ishlagani. Koreyaga ketdik-da, ishxona uzildi. Kelib boshqatdan ish qidirish kerak. Ko'cha chiqyaptilar-da, harakat qilyaptilar, u bilan ko'rishyaptilar. Qarasam kayfiyatlari tushgan. Men oldin olaverim, shu uydagilar bilan gaplashib kayfiyat tushadi-da, unaqa emas ekan. Nima kayfiyati tushdi desam, aytmayaptilar. Endi chiqaz olasiz deb, baribir chiqaz olgandan keyin shunaqa narsani aytib berdilar. Bitta odam ularni shunaqa moralni ezgan gap bilan. Chestiga teggan, g'ururiga tegganmi? Har xil taraflamada. Ko'chada erkakga nisbatan erkaklarning gapi ham pichinda. To'g'ri, bispashshat. Mana bunaqa narsa ham bor-da, mana bunaqa hammada har xil kimdir ham oling, mana bunaqa ekan. Bunaqa gaplar, mayda gap ham bor. Sindiradiganlar ko'p ko'chada erkakni. Oson emas bu taraflama. Sindiradigan odamlar ko'p-da. Erimning ko'ziga qarabchi shunaqa moralni ezilganlarni ko'rdim. O'sha payt erim bor-ku, mana. Bizani umumiy problemalarimiz ko'zlariga ko'rinmayapti-da. Shunchalik yomon, неприятно. O'sha payt meni o'sha qayna singlimdagi qosh qovog'ini yo'q qolgan narsani gapirsam, gram joyini gapirsam lishni-da. Ayol kishini vazifasi shuni his qila olish ekan. O'shaning uchun aytdim, erkak kishi mana ko'chadan kelyaptimi, uni bayram deb. Ana aytadi Nigora, biz erkaklarimizni bayram deb, o'sha bekorga emas o'sha qizni gapi. Men xotinlarning orasidagi g'idi-bidini men o'zim rishat qilib oladigan odamman. Meni qaynanam bilan yoki xotinlar bilan bo'ladigan konfliktimni onam ham eshitmaganlar. Onam, misol uchun, men onasiga tashiydigan ham kelin emasman, eriga ham tashiydi. Biz erim bilan общий fikr almashib olamiz. Mana oyingiz bunaqa qildilar. Net, men o'zim kurashaman. Tak, oyijon o'tiring, nima muammo? Zo'r. Nima yoqmayapti? Yo'q, mana bunaqa. Yo'q, unaqa emas. Nimadir sizga tegdi. Ayting, mana bunaqa bo'ldi. Mana bunaqa bo'ldi de, Sevara. Yo'q, oyijon siz o'sha payt noto'g'ri o'zi mana bunaqa, o'g'lingiz o'zi shundoq, mana bunaqa. Mana shunaqa как o'rtog'imga tushuntirgandek, как понятка berishdimi-yu, chiroyliroq qilib aytganda tushuntirardim. Gaplashib olasiz. Men maksimalni odam zoti bilan samimiy отношенияni yaxshi ko'raman, ochiqcha. O'rischa katta bo'lganmiz, bizda ana biz qilpasan. Bo'tda o'zingiz qilib qo'ydingiz. Men bu yo'qni o'zim, erimga ish qolmaydi bo'tda yoki erimga yetib bormaydi u narsalar. Men o'zim kelishib olaman. O'sinim, qaynanam, qaynana buvim, boshqa qayni singlimi. Biz bu xotinski temalarga вообще erkaklar aralashtirish kerak emas. Просто onalar bizda chaqib qo'yadi-da. Xotin, zachем? Chunki shunday olib ketadi. Manipulyatsiya-da bu, manipulyatsiya. Tipo o'g'il orqali ovozini o'chirish kelinni. Keyin mana erkaklar qanaqa shu bildingiz, moralni qiynalgan. Bo'ldi, podдержка qilasiz, har xil yo'l yo'rig'i bor. Makri nimaga bergan? Ozgina yaxshi u yoq tomonlama podxod qilasiz. Bu meni erim tvorческий bo'lgani uchun men bo'lishim kerak. Men muza bo'lishim kerak. Nima edi? Ilhom Parisi bo'lishim kerak. Tvorческий bo'lmasa, ayol kishi muza bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Даже boshqa soha vakili bo'lsa ham eringlar xuddi Ilhom Parisidek ularni vdохновлять qilishimiz kerak. O'zi shunga yaratilganmiz. Erkak kishi zerikkandan qovurg'asidan biz ayollar yaratilgan deyishadi. Nima deb o'ylaysiz? Mana sizga bog'liq tomoni bo'ldimi? Eringiz uspешно bo'lishi? Albatta.
Men полностью aytaman, ana aytadi, er qilgan xotin deydi. Men o'zim shunaqa deya olaman. Bu maqtanish emas, nimaga unaqa deyapman? Erim tворческий odam, u produkt yaratadi. To'g'ri. U erim talantini sotishni bilmaydi. Он просто талантливый человек. Men продажani zo'r tushunaman. Men sotuv oldi-sotdini ichida katta bo'lganman. Qarang, siz ayol kishiga qiyin deganingiz bilan hamma narsani o'zingiz eplab, eringiz rivojlantirib yurgan ekansiz-ku. Yo'q, erim bo'lmasa men dundukman. Men nimani sotaman? Qarang, eringizni qadrlab ham Sherxonga aylantiryapsiz shu gapni. Voy, meni Sevara Life degan odam. Siz ya'ni hamma o'zingiz qiladigan ishlarni qilib qo'yapsiz-da. Nima ishlarni? Qarang, men siz bilan suhbatlashdim, men tushunyapman. To'g'ri, ayollarga qiyin deyapsiz, lekin siz o'zingizni hayotingizda eplab qo'yibsiz shu joyni. Endi harakat qilaman. Ma'mutdagi gap so'zlarni qoldirdingiz, erga yetkazmayapsiz. Er qiynalib kelsa, muza bo'lib beryapsiz, kutib olyapsiz, xursandchilik bilan va har doim har bitta gapingizda erim bo'lmasa hech narsaga erisha olmasdim deb, uni sherligini, qadrini hamma joyga qo'yib qo'yasiz. Lekin bu faktamda, bu quruq gaplar emas-da, Indir. Bilaman-da shuni. O'z zakadrim qoladigan odamda, men litsoman-ku, o'shaning uchun hamma o'ylaydi, Sevar qilyapti. Yo'q, qatta. Sevar ayollarga qiyin deydi, lekin erkaklarni o'zi tushunib, cho'tki поддержка qilib qo'yadi. Chunki erim yaxshi bola, Indir. Он заслуживает такое отношение. Yaxshi inson, mana tarbiya yaxshi berilgan. Boshqa xotin tushganda balki men naborot kam qilaman, men erimga kam qilaman. Bu hozirgi bahsimizdan men o'ylaymanki, biz ham kuzatayotganlar o'zligi xulosa qilib oldi va обязательно shu joyda ham fikringizni qoldiringlar и подписка tashlab qo'yinglar. Biz уже 350 mingdan oshdik, 500 mingga yaqinlashyapmiz. 1 million bo'lganda o'sha gap. Sizlarga hech qanaqa qiyinchilik yo'q, shunday bossanglar bo'ldi, lekin bizda juda katta jamoamiz. 10 tadan ortiq odam ishlaydi. Hammani qo'rquvi bor. Bugungi kunda nima qo'rquvingiz qolgan? Nimadan qo'rqasiz? Men o'zi vashi shukur qilib yashaydigan bo'ldim. O'zi shukur qilib yashaydigan odam edim, lekin 2025-yil menga juda ham katta uroklar berdi. Sog'liq taraflama. Men bildim, что bolalarni sog' yurgani, mana shunaqa o'tirib gaplashganimizdan o'zi juda ham katta baxt. Har bitta kun baxt. Og'ir operatsiyani boshdan kechirdingiz, uni haqida gaplashgansiz, qisqa aytib o'tamiz. Og'ir operatsiya Pajenskiy bo'lganda. Nima sababdan bo'lgan deb o'ylaysiz? Masalan, psixologiya tomonidan oladigan bo'lsa, psixosomatika, shu narsalarni ishonmasdim, Indir, lekin bu narsa bilan uvlikatsiya qilish boshladim. Boshimga tushgandan keyin bildim, abidalar erkak kishiga bo'lgan abidalar matkaga berishini tushundim. Baribir buni отрицать qilaman, lekin o'zimda bo'lib turibdi-da, yo'q joydan. Adamni kechirdim. Ko'p kim menga yomonlik qilgan bo'lsa, hammani kechirdim. Operatsiya juda og'ir o'tdi. Juda og'ir. Men уже o'lmayman deb o'yladim. Shunda уже chunki 20-30 bo'lib ketdi davleniya, уже весь anaqa больница oyoqqa turib ketgan. U yonimdagi yotgan qizlar ham aytib berishdi, уже ketdingiz deb o'yladi hamma, deyapti-da. Chunki tashqaridan ham qon ketgan, ichkariga ham qon. 1 litr qon ichkariga ketib qoldi. Ichkariga ham, tashqariga ham. O'zi yo'q yo'li, yo'q buyog'li bo'ladi-yu, menda prям ko'z oldingiz nima keldi o'sha payt? 3 ta bolam bilan erim qolib ketayotgani. Mana shunda просто yo'q ular kartina turibdi-da. Narkozdagi ketyapman, o'sha eshikning oldida qolib ketishdi. Yig'lamadingiz. Shunda narkozdan turdim, birinchi tak, я жива dedim. Menga yana bitta shans berildi dedim. Voy doktorlarga yalindim, bilasizmi? Iltimos, men o'lishim kerak emas deyapman. Meni o'ldirib, faqat skoriy olib borgandan boshlab shu gapni gapirtman-da. Iltimos ani bo'ladi-yu bizda, voy o'ldirib qo'ydi, voy bilmasdan nimadir qilib qo'ydi, u narsalardan qo'rqaman-da. Men aytdim, menga yaxshilab qaranglar, pulinglarni beraman. Puli yo'qni ham bir balo xor qilib tashlaydi deb o'ylaganman-da. Pulim bor, qaranglar menga yaxshilab deyapman-da. Ani seriyozniy qarab qo'ymaylar deyapman-da. Anesteziolog yaxshi, normal narkoz bering, normal qiling deb yotibman. Prям regulirovka qilyapsiz, yashashingiz kerak. O'zi hushimdan ketib yotibman, Indir, o'zi o'lar holatda, bunday orada kelib qolasiz, ha. O'ldirib qo'ymanglar, 3 ta bolam bor. Men yashashim kerak. Hamma iltimos, qaysi doktor kelib, qaysi направление bo'yicha doktor kelsa, faqat o'sha doktorga aytaman. O'ldirib qo'ymanglar, bittasi keldi, voy o'lmaysan, deyapti-da. Anularni vohimasini ko'rsangiz, o'sha o'lyapman deb o'ylaysiz. Chunki qon ketdi-da, ichga bu yomon narsa. Doktorlarning panikasini ko'zidagi ular menga bildirmayapti, ko'z bir-biriga mundoq qarab bu vaziyatda doktorlar aytishi bo'yicha o'lish mumkinmidi o'zi? Necha foiz? Voy, u oradan 3 oy o'tdi, ginekolog bo'shab ketdi u больницаdan. Men отдельно приёмиga borsam, "Sen kelganingda senga umuman noto'g'ri tashxis qo'yishgan" dedi. Men просто как врач sifatida подозрение ko'rdim, что umuman boshqa joyini qarashgan.
kistaga yorilganini men просто sezib qoldim deyapti. Agar men o'sha kuni smenda baxtingga yakshanba kuni smenda bo'lmaganimda yana 1 soat o'sha qon bilan o'tirganingda o'zingizning xonasidan tegida deyapti. Sen o'larding deyapti. Operatsiya paytida ham risk yuqori. Seni Xudo shunaqa yaxshi ko'rar ekan, men o'sha kuni meni smenamga keldim, и men vrach juda aqlli vrach bo'lganda, u taraflama. Sezdim deyapti-da. Umuman boshqa yoturganman, men kapelitsa qo'yib qo'yishgan, qonni uvishtirib qo'yadigan. Qon tashqaridan to'xtaganda ichkariga ketib yotgan. Bilishmagan nima bo'lganini. Ular matkani ichida deb o'ylashgan. U matkani яичникda bo'lgan muammo. Voy, Tushunasizmi? U яичникdan bryushniy polostga tarqaygan. Siz o'ylagan, mana o'zingizga keldingiz, realni qaror qildingiz. Qachon tushundingiz, что erkaklarga nisbatan bo'lgan xafagarchiligingiz psixologik tomondan o'sha yerga uradi? Больницаdan chiqib, o'zingizga kelasiz, sekin nima bo'ldi men bilan? Nimaga unaqa bo'ldi? Men soppa-sog' yurgan odamman-da, dar shamollamasdim men. Tushunasizmi? Hamma grip bo'lsa, koronaviruslarda ham ikki qatligimda ham cho'tki yurardim-da, ozgina qilardim, yurib ketaverardim. Savol berdingiz. Nimaga unaqa bo'ldi deyapman. Nima qatda noto'g'ri ish qildim? Bu nima demoqchi bo'lyapti menga Xudo? Chunki bu kasalliklar, men hech nimadan qo'rqmasam ham Xudoga bog'liq ishlardan qo'rqaman. Kasallikni siz faqat Xudo beradi sizga. Nima javob keldi? Abidalar. Men постоянно abidada yashaganman. Erimga ham, yo'q joydan, adamga ham, yana ko'p odamlarga. Menga kim yomonlik qilgan bo'lsa, men hammasini yig'ib yurgan ekanman ichimda. Qanaqa qo'yib yubordingiz? Уже bildim, agar men hozir qo'yib yubormasam, men dальше menda poдряд yana kasal, потом dori oldim, Ceftriaxon, u reaksiya berib oldi. O'tda ham yana qo'yib yubormabsiz? Qo'yib yubormaganman. Уже-chi menga dang qilyapti-da, уже tushunasizmi? Открой глаза, unut hamma. Просто ichidagi gryazlarni tozala deyapti. Odamlarga nisbatan emas, proshliga nisbatan gryazlarim ko'p bo'lgan meni, tushunasizmi? Chunki u og'ir, kichik. Hech kimga hech nima, faqat Sevara hammaga kulib, udobniy rебенок bo'lgan. Ko'rib tursa ham nohaqliklarni hech kimga gapirmagan. U chunki qo'rqoq bo'lgan. O'sha kuni adizlarni boshqa oilasi kelganingizda ham gapirmagansiz? Ularga gapirmaganman. Хотя menga o'sha paytda подсознательно обидно за маму bo'lgan, za себя bo'lgan. Gapirmay chiqib ketgansiz. Gapirmay faqat zo'r deb yuraverganman. Tushundingizmi, Indir? Chunki men odamdan qo'rqardim-da, meni yomon ko'rib qolishlarini xohlamasdim-da, ularni yomon ko'rib qolganda. Xafagarchilik qolib ketdi. Menda o'sha narsa yig'ilib ketgan. Ukam uchun, singlim uchun, onam uchun hamma, ko'p, faqat otam emas, menda ko'p hayotimda ko'p. Ro'ziga ham. Qodir akamga ham nisbatan juda ham ko'p. Men dam olmasdan ishlaganman-da. Organizm o'zi dam olsa. Organizm o'zi dam olgisi ham kelgan. Endi tushundingizmi, men unga qaytaman mavzuga. Sevar xiyonat ko'rgandan keyin yashayaptimi, nimaga kechirishligini, muhimligini, abida bilan yashamasligini to'g'ri. Mana nimaga o'sha ayollar ham xiyonat ko'rdi, ham tupikda boradigan joyi yashash kerak, ham xafagarchilik, kasalliklar bilan yashash kerak. Mana qayerda men ularga jonim kuyadi. Ular o'ylaydiki, men bitta videom chiqib ketgani xiyonat haqidagi kechirgan deganimda-chi, tushunmagan hech kim, tushuntira olmayapman. Bitta narsa bor, mana qarang. Men qaysi ayollarni aytganman, o'sha yashayaptimi? Tupikoviy situatsiyadagilarni. O'sha yashayaptimi? U kechirmasa, avvalambor o'ziga zarar. To'g'ri. Men u ayolni itak kechirdi, itak u shunaqa qiyinchilik ko'rdi, dalsha qiyinchilik ko'rishni xohlamayman. Va aytkim keladi, mana ichingizdan kechiring deyim keladi. Haqiqatdan mana mashdan kechirishni o'rganing. To'g'ri aytasiz. O'zi sizda ishlang. Xudo xolasa sog'lom bo'lib, chiroylikkina bo'lib yuring. To'g'ri. Sog'liqdan o'sha sog'lig'i yo'qotib qo'ygan odam faqat tushunar ekanda bu narsani qanchalik qadrliligini, kechirimli bu, yengil yashashi. Baxt nima degan savolga nima deb javob berasiz? Hammani o'zini yonida baxti, o'zini ichida baxti. Zo'r, mana shu. Tushunasizmi? Shu joyi bor. Ichida odam baxtli yashasa, hammaga o'sha baxtni ulashadi, o'zi ham baxtli yashaydi. Ichki xotirjamlikda. Bo'lmasa tilaklaringiz hayotida nima bo'lishidan qat'iy nazar qanaqa baxtli bo'lishsa. Qaranglar, men o'zi aytaman-da, o'zi umr qisqa. 5 kunlik dunyo. O'sha mana yarmini yashab bo'ldik, Indir. Bizani kuzatayotgan kuzatuvchilar ham bizani tengdosh qizlar-da, ayollar. Yarmini yashab bo'ldik. Har bitta kunimizni o'zi bayram qilib o'tishimiz kerak. Alloh bergan har bitta kun bu bitta ne'mat-da. Farzandimizni ko'rayotganmiz. Hozir Instagramda qanaqa oilalarni olib chiqishyapti, qanaqa sharoit mayli, kasalmand bolachalarni onasini ko'rib, men shunaqa o'zimni baxtliman deyman. Ey Xudo, o'zingga shukr, ish qilib, qilib qo'ymaydi deyman. O'zimni anaqamga o'zimni ko'zim tegmasin.
u pul mul u unaqa yashayapti bu bunaqa yashayapti atrofinglarga Instagramdagi ayollar qizlarga blogerlarga qarab havas qilmanglar. Har bittanglar o'zinglar baxtlisizlar. Sog'liqni qanchalik qimmatliligini, bolalaringlar sog' salomat yurganini o'zi qanchalik baxtliligini elementarniy gaplar-da, bu oddiy banalniy eshitilyapti. Lekin qadriga yetasizlar-da o'shanda. Rahmat Sevar. Hammaga rahmat, odamlarimizga rahmat. Haqiqatan Sizlarga ham rahmat. Bu yildagi rahmat. Bu yildagi bu oxirgi intervyu. O'shaning uchun 2026 ga borar chog'imizda hozir bitta zo'r gap esladim. Yoshligimda menga aytib berishganda, boy oila bo'lgan, hamma ko'pchilik aytgan, kambag'al oila bo'lgan va kambag'allik uyda har doim xursandchilik bo'lgan ekan. Ovqat bo'lmasa ham, boy qiziqib bilan uyga kirsa, bola chaqasi bilan birgalikda kulishib, o'ynab o'tirishgan ekan. Lekin uyida bitta olma bo'lgan ekan, hammaga yeydigan. Boy hayron qolibdi. Ha, chiqayotganda xulosa qilibdi. 100% baxt boylikda emas. 100%. 100%. Va odam odamdan energiya oladi. Odam odamdan gashtini oladi. Odam odami bilan baxtli. Men uchun baxt bu yaqinlaringiz va sizni o'zingiz. O'sha yaqinlaringiz bilan o'tirganingizda hissiyotlarga berilib xursand bo'lib o'tiring. Bu xotirlar uzoqqa yetadi va aynan shu holatlar sizni baxtli qiladi va juda ko'pchilik sizga havas qiladi. To'g'ri, hamma boylar ham baxtsiz deb ayta olmayman. To'g'ri. Baxtli boylar ham Bu bor. odam o'zi ichki holatiga ya'ni bog'liq. boy emasga ajratilmaydi. Bu baxt unga bog'liq emas. Ko'ngil xotirjamligi shuni o'zi. Baxtsiz o'zingizga bog'liq, ichingizdagi holatingizga bog'liq. Yaqinlaringizni qadrlang. 2026 sizga omadli kelsin va men baxtliman deb 2026 ga qadam bosing. Salomat bo'lasizlar. Mehmon YouTube kanali ko'rishguncha.